Samarqand viloyatida voyaga yetmagan qizni olib qochgan shaxs ushlandi. U qamoqqa olingan. 2023-yilning 8-mart kuni soat ertalab 8:00larda 1985-yilda tug'ilgan fuqaro o'ta kuchli mastlik holatida o'zini oq rangli Nexus 3 rusumli avtomashinasi bilan Dag'bet ko'chasidagi o'quv markazlaridan birining oldida turgan 2009-yilda tug'ilgan qizning yoniga to'xtagan hamda unga o'zini Krakash deb tanishtirib, uni uygacha eltib qo'yishni aytgan. Qiz uni mashinasini orqa o'rindiqlariga o'tirgandan so'ng u avtomashinani boshqa tomonga qarab boshqarib ketgan. Yo'lda ketayotganda qiz bola avtomashinadan tushishga harakat qilganda u mashinani qulflarini ichkaridan berkitib olgan hamda Oqdaryo tumanining Boshtarxon mahalla fuqarolar yig'ini hududidagi Yangi Obod qishlog'igacha bo'lgan masofaga mashinani boshqarib borgan. Shu jarayonda mashinasini g'ildiraklarida o'sha havo bosimini qo'yib yuborish natijasida o mashina g'ildiraklarini ko'zdan kechiraman deb avtomashinadan tushganda qiz mashinadan tushib qochib ketgan hamda shu atrofda bo'lgan fuqarolarga murojaat qilgan. Fuqarolar tomonidan ushbu shaxsni ushlash bo'lgan harakatlar davomida ushbu fuqaro qochib ketgan. Qizning yaqinlari huquq muhofaza qiluvchi organlarga ariza bilan murojaat qilgandan so'ng ushbu shaxs qo'lga olingan. Aniqlanishicha ushbu shaxs Toyloq tumanida istiqomat qiladi, 1985-yilda tug'ilgan. Hozirda mazkur shaxsga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 137-moddasi 2-qismi A bandi bilan, ya'ni odam o'g'irlash jinoyati bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan hamda tergov harakatlari olib borilmoqda. Gumonlanuvchi ayni paytda protsessual tartibda qamoqqa olingan.